O'zi bu videoni qilishdan asosiy maqsad bitta. Zamerga borganda ko'pchiliklar kichkina oyna bo'ladi. Diki pardasini, ya'ni shu zakaz berayotganda mutaxassis, ya'ni shu bizani aytganimizdan qilmasdan, kichkina menga ham yoqdan o'tkazib bersa bo'ldi deyshadi. Mashina juda ham og'riqli masala, to'g'risini gap ochig'ini aytsa. Bizdan sizlarning haqqingizga kerak emas. 200 ming so'm, 300 ming so'm razницasi bo'ladi. Sal kattaroq o'lchasangiz, bizga u narsa kerak emas, ishonaveringlar. Katta qilishi sabablari bor. Misol uchun, joyiga ham bor u narsa. Misol uchun biz qancha katta qilsangiz, bu pardamizni ko'rayotgan bo'lsanglar, mana yaqinroq olib keling. Skladkasi u kichkina narsa emas, bu katta narsa bo'ladi. Katta narsa уже mana ko'rayotgan narsanglar mana bu yerda podokonniyda mana kelib tushadi bu narsa. Yana bitta narsa bor mana. Bu yerda xuddi shu narsa. Masalan, oddiy tushuntirib beraman. Sizlar hozir mana bunaqa narsa qilib o'lchattirasizlar. Ko'rayotganinglarda mana yoni shunday ochiq olib ketadi buni. Mana bemalol ko'rasizlar. Bu hozir turgan payti hozir buni sal yorug' bo'lsa, mana уже mana yorug' o'tib qoladi. O'shaning sababidan bizni sal yorug' qo'ysa, mana xuddi shu razmerda mana bu to'liq yopiladi razmer bo'yicha. Bizga ko'pchiliklar aytadi, bizga ham bunaqa qo'yib bergin desa ham aytganimizdan qilmaysiz. Sal kattaroq qilsangiz, shu mamyodiy kirib kelayotgan quyosh, ya'ni yop beradi. O'shaning uchun kattaroq razmer o'lchayotganimizda iloji boricha xalaqit qilmanglar. Biz birinchi marta bu narsaga aytgan narsalarni qilib berganmiz. Misol uchun zakaz bersa, men aytganimni qilib bergin deyshadi. Qilib berganimizdan keyin baribir uni o'zgartirishadi. O'zgartirish xarajatsiz bo'lmaydi. Bizning aybimiz bilan emas. Biz aytamiz, endi katta qilish kerak, sababi shu quyosh kirib ketmasligi uchun, yonidan narsa o'tib ketmasligi uchun deymiz. Bir xil aytadi, baribir xuddi shu narsa повтор qaytaraveriladi, ishonaveringlar. Kelishadi, menga kichkina qilib bergin deyshadi. Bo'lmaydi bu narsa, baribir o'zgartirasiz ham xuddi shu holat, ya'ni shu zakaz berishadi. Shu zakaz berishgandan keyin o'zingizni yoqmay qolishadi. Biz aytamiz, agar kichkina razmer qilib bersa, siz aytayotgandagi biz qilib beramiz, lekin javobgarlik bizda bo'lmaydi. O'zgartirish boshqa narsasi bo'lib qolsa, u sizlarning aybinglar bilan bo'ladi. Bizlarni qilayotgan ishimiz sizlar qanaqa razmer o'lchaganimizdan keyin xuddi shu razmer qilib ber deganingiz uchun biz xuddi shunaqa razmerga javob beramiz. Siz aytgan razmeringizdagi olib kelamiz, lekin bu qunutur beradi, ham yoni ochib qoladi. Har doim klientlar buni qo'yib berganimizdan keyin 100% buni o'zgartirishadi. Shuning uchun boshqa misol uchun zakazga borayotganimizda iloji boricha mutaxassis fikrini olinglar. Enini kattaroq qilinadi. Sababi bor buni. O'zingiz sizlar aytgandek razmer bo'lmaydi. Bu professional. Biz qo'yib yuramiz buni. Necha yildan beri qo'yib yuramiz. Buni o'zini razmerlari bor. Eni ochilib qolmasligi. Maqsad o'zi quyoshdan yopib berish bu narsani. Shuncha illiroq qilish kerak. Shuning uchun biz sal enini bir mashincha bu sal kattaroq qilayotganimizni gapirmaylar, iloji bo'lsa. Shu razmer ham katta ahamiyatga ega bo'ladi. Ko'rganinglarda xuddi shu narsa. Bu bir tomonga ochiladigan qilib berganmiz. Mana bitta tomonni kompaktni bo'lib ochiladi. Buni ham enini sal katta qilganmiz. Mana xuddi shunaqa turishda bo'ladi. Buni ham bemalol mana yopsangiz bo'ladi, beqilsangiz bo'ladi. Xohlagan paytingizda buni ham xuddi shunaqa narsa mana ochamiz. Bu yoq tomondan ekan ochilishi mana ochiladi. Mana xuddi shunaqa holat mana. Shamol o'tib turadi bundan. Tashqaridan ichkari umuman ko'rinmaydi. Zo'r narsa, yaxshi narsa. Ko'pchilik mashina olishyapti hozir, tushunganlar. Bitta zakaz berganlar, buni ishlatib ko'rib, bilib qilganlar ko'p zakaz berilyapti hozir. Juda ham kompaktni narsa, yaxshi narsa, tavsiya qilamiz. Shu. Bo'ldi.